هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Yunus tefsiri 41. ayetinden başlayıp okuyayımız inşallah. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktinlağa İbn Kesir rahimuhullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Yunus suresi 41. ayetinden başlayıp okuyayımız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Eğer ular seni yalğançı qilishda çiң tursa, mening amalim özüm üçündür, sizlarning amalinglarmı özünglar üçündür. Mening amalimdan sizlar ada judasizlar, sizlarning qilmishinglardan menmu ada judaman. Yani birovning qilgan gunohiga javobgar emas degan. Ularning ichida Kur'an okuğununda sana kulak saladiganlar var. Sen gaslarga, yani Allah anlaş iktidarını elip taşlaganlarga ular hiç nersini düşünmüsümü anlata alaysan. Ular hiç nersini düşünmüsümü anlata alamsan. Ularning ichida sana qaraydiganlar bor. Yani payg'ambarlikning aniq alomatlarini bayqaydiganlar bor. Lekin ular bayqaganlardan foydalanmaganliklari uchun ko'rdir. Haqiqatni ko'rolmasimi, ko'rlarni hidoyat qila olamsan? Shubhisizki Allah insanlığa qilchi zulm qilmaydi. Lekin insonlar kufri va gunoh orqali o'zlariga zulm qiladi. Mushriklardan ada juda bo'lish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga bundoq deydi: Agar mushriklar seni yolg'onchiga chiqarsa, sen ulardan va ularning qilmishlaridan ada juda bo'lgan. Mening amalim özüm üçündür. Sizlarning amalinglarmı özünglar üçündür. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seni butlarga çoqunishqa undigichi kuffarlarga aytqinki, ey kafirlar, sizlar çoqunayotgan butlarga men çoqunmayman. Sizlarmu men ibodat qilayotgan Allohga ibodat qilmaysizlar. Sizlar çoqungan butlarga mening çoqunganim yo'q. Sizlarningmi men ibodat qilgan Allohga ibodat qilganinglar yo'q. Sizlarning dininglar o'zinglar uchun, mening dinimmi o'zim uchun. Allah Teala'nın dostu İbrahim aleyhisselam ve onun ergeçkiçileri öz kavminin müşriklerine mundaq deydi: Hakikaten biz sizlerden ve sizler Allah'ını koyup ibadet kılıvatkan butlarınlardan ada cudamız. Bizning aramızdaki adavet ve öçmenlik ta ki sizler yalğız bir Allah'a iman etkininglarga kadar ebedi saklanıptı kaldı. Ularning ichida Kur'an okuğununda sana kulak saladiganlar bor. Yani senin yaxshi sözüngni, katta Kur'an'ni, to'g'ri, fasohatlik, dillarga, ruhlarga ve bedenlerge paydalı bo'lgan hadislaringni anglaydiganlar bor. Buning o'zi yetarlikdir. Lekin anglatish sen tarafdanmi emas? Anglash ular tarafdanmi emas? Allah xohlamasa sen ularga anglitishga qodir bo'lolmaysan. Shuningdek, ularni hidoyat qilishga qodir bo'lolmaysan.
Ularning ichida sen qaraydiganlar bor. Ya'ni aqlliq va zirak kishilar. Alloh taolo sana ato qilgan ig'ir besiq, go'zal axloq va yaxshi sifat qatorliq narsalarga va sening payg'ambarligingni ko'rsatadigan ochiq dalillarga yaxshi ko'z bilan nazar soladi. Kafirlar sana xuddi boshqalar nazar solgandek nazar soladi. Biroq ular boshqalar hidoyatga erişəligəndək hidayətə erişəlməydi. Müminlər sana hörmət nəzri bilən qaraydı. Kafirlər bolsa sana kəmsitiş nəzri bilən qaraydı. Ular seni kösə faqat məsxir qılıb bilib Allah peyğəmbər qılıb əvətkən muşumu? Əgər dinimizdə çın turmasaq Muhammed bizning ilahlarımızdan azdırıb etkili tas qalatdı dedi. Kimning yo'lining eng xato ekanligini ular oxiratda azobni ko'rgan chaqda bildi. Gerçi Allah Taala hidoyatga loyiq kishilarni Muhammad alayhissalom bilan hidoyat qilgan. Haqiqatni ko'ralmagan ko'r ko'zlarni ko'radigan qilgan. Gaz quloqlarni quluplangan dillarni ochgan va azg'unlikqa loyiq kishilarni ozdirgan taqdirdimi özünün hiç kişiye zulüm kılmaydıganlıqdan xabar berdi. Allah Taala öz mülki üstüde xalığança hüküm kılıdığan ve xalığança tasarruf kılıdığan ilimlik, hikmetlik ve adil bolğanlığı üçün kılgan işlerden sorulmaydıgan, belki başkalarını sorak kılıdığan zattır. Şübhisiz ki Allah insanlığa kılçı zulüm kılmaydı. Lekin insanlar küfri ve günah arkalık özleri zulüm kılıdı. İmam Müslim hadis kudüsüde Abu Dar radiyallahu anhu'dan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivayet kılıdı. Allah Teala men hakikaten zulümni özemge haram kıldım ve sizlarning arangladımı haram kıldım. Özara zulüm kılmanglar. Ey bendelerim, hakikaten ula sizlarning amellaringlar hesaplanadi. Uni bir-birlab hesaplab qo'yaman ve u amellaringlarga qarata sizlarga to'liq mukofot yoki jazo beraman. Kimiki yaxshilikka erishsa, menga hamd etsin. Kimiki yomonlikka erishsa, faqat o'ziga malomat qilsin, dedi. Kıyamet günü Allah ularni hesap elish uchun yig'idi. Ularga dünyada turgan muddati kunduzda ozgina vaqt turgandek qisqa bilindi. Ular o'zaro tanishidi. O'zlarining Allohga muloqot bo'lishini, ya'ni o'lgandan keyin terilishini inkor qilganlar cho'qim ziyon tortadi. Ular to'g'ri yo'l topmadi. Kıyamet meydanıga toplangan çağda dünya hayatının kıska his kılındıganlığı. Allah Teala kişilerge kıyametinin qaim boluduğanlığını ve ulanın kabirlerden çıkıp kıyamet meydanıga toplanıldığanlığını əslitip mındaqdaydı. Kıyamet günü Allah ulanı hesap ediş için yığdı. Ulağa dünyada nurgun müddeti ulağa dünyada turgan muddeti kündüzde azgını vaqt turgandek qisqa bilindi. Allah Teala bu vaqti mındaqdaydı. Ula ahiretde va'da qilingan azobni ko'rganda, ula dünyada go'ya kündüzde birdamla turgandek his qildi. Ula qiyomatni ko'rgan kunda go'ya o'zlarini dünyada faqat bir kechqurun yoki bir atigan turgandek gumon qildi. Bu sur çilindiğan kündüz. Bu sur çilindiğan kündür. Bu günde şekli özgergen kök gözlük, qarı yüzlük günahkarlarını yığımız. Kıyametinin dehşetini görüp dünyada turgan vakti kıska bilingenlikten ula dünyada fakat 10 gün turdunla değişip pişirilişidir.
Ularning deydiganlarini biz obdan bilimiz. Aynı zamanda ularning eng to'g'ri so'zlaydigini sizlar faqat bir kun tudinglar deydi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mushriklar dunyoda faqat ozgina vaqt turganligiga qasam qildi. Ular dunyodagi chaqlardimi mushundaq yolg'onchilik qiladi. Ilmi bor, iymoni bor odamlar aytdi. Sizlar Allohning taqdiri bo'yicha dunyoda va qabrlarda qiyomat kunigacha qoldinglar. Mana bu qiyomat kunidir. Lekin sizlar bilmaydinglar. Ya'ni qiyomatning haqligiga ishonmaydinglar. Bu oyatlar dunyo hayotining oxiratda nihoyat qisqa bilinadiganligining paketidir. Alloh taolo yana mundaq deydi: Sizlardan yetgan aziyatlarga sabr qilganliklari uchun men ularni bugun mukofotladim. Ular haqiqatan maqsadga erishguchilardir. Alloh ularga zaminda qancha yil turdinglar deydi. Ular bir kun yoki bir kundimi oz turdik. Ay kunlarni hisoblag'uchi farishtadan so'rag'in deydi. Ular do'zaxda chekayotgan azob tufaylidan zaminda qanchalik turganliklarini unutdi. Alloh agar sizlar bilsanglar dunyoda faqat ozgina turdinglar deydi. Ular o'zaro tanishidi. Ya'ni balalar ota-onalarni, urug' tuqqanlar bir-birini xuddi dunyoda tanigandek taniydi. Lekin har bir kishi o'z holi bilan bo'lib ketadi. Alloh taolo mundaq deydi: Sur chelingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Her odam o'z holi bilan bo'lib qoladiganligi uchun do'stni ko'rib turib hol so'rmaydi. Gunohkor odam o'z o'rniga o'g'illarini, ayolini, qarindishini va o'zi mansub bo'lgan qavm qarindoshlarini va yer yuzidagi jimi odamni berib bo'lsa-mu, bu kundagi azobdan qutulishni orzu qiladi. Yo'q, u muqarrar davzaxdir. O'zlarining Allohga muloqot bo'lishini, ya'ni o'lgandan keyin terilishini inkor qilganlar cho'qim ziyon tortadi. Ular to'g'ri yo'l topmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bu kunda u kunni inkor qilguvchilarga voy. Chunki ular qiyomat kunida o'zlarini va bola chaqalarini ziyon tortquchidir. Ziyon tortquzidir. Bilinglarki, ana shu ochiq ziyonkorlikdir. Hech qanday ziyon, hasrat va nadomat qiyomat kunida o'zi yaxshi ko'radigan barliq yaqin odamlardan ayrilib qolishdanmi ig'ir bo'lmaydi. Ularga biz va'da qilgan azobning bir qismini sana ko'rsatamiz. Ya'ni bu dunyoda sen hayot vaqtida ko'rsatamiz. Yoki uningdan ilgari seni qabzroq qilamiz. Ular bizning dargohimizga qaytadi. Mayli baldir bo'lsin, mayli keyin bo'lsin, ularni cho'qim jazolaymiz. Ondan Alloh ularning qilmishlariga guvoh bo'ladi. O'tgan ummatlarning har biriga payg'ambar avatilgan. Qiyomat kuni ularning payg'ambari kelganda ularning orasida odillik bilan hukm chiqardi. Ularga zulm qilinmaydi. Allah Teala'nın günahkarlardan meyli dünyada yoki oxiratda bo'lsin cho'qim intiqom oladiganligi. Ularga biz va'da qilgan azobning bir qismini sana ko'rsatamiz. Ya'ni bu dunyoda sen hayot vaqtida ko'rsatamiz.
ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sening ko'nglingni xursand qilish uchun hayot chig'ingda ulardan intiqom olamiz. yoki uningdan keyin seni qabzroq qilamiz. Ular bizning dargohimizga qaytadi. Mayli baldır bo'lsin, mayli keyin bo'lsin, ularni cho'qim jazolaymiz. Ya'ni ularning qaytib boradigan joyi Alloh taolaning dargohidir. Sendan keyin Alloh taolo ularning qilmishlariga guvohchidir. O'tgan ummatlarning har biriga payg'ambar avatilgan. Qiyomat kuni ularning payg'ambari kelganda, ularning orasida odillik bilan hukm chiqariladi. Ularga zulm qilinmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Mashharga Rabbingning nuri bilan yuriydi. Nomi amallar hozir qilindi. Payg'ambarlar va guvohchilar keltiriladi. Ularning orasida adil hukm chiqariladi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni har bir ummat navbat bilan o'zlariga avatilgan payg'ambarlar ularga guvoh bo'lishga qo'yilgan nomi amal daftarlar va ularning yaxshi yomon amallarini yozgan farishtalarning guvohligida Alloh taolaning oldiga keltiriladi. Muhammad alayhisalomning ummati barliq ummatlarning oxirida yaratilgan bo'lsa-mu, qiyomat kuni ularga tunji bo'lib hukm chiqariladi. İmam Buxoriy va Muslim Payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz dunyoga kelishda oxirgi ummatmiz. Qiyomat kunidagi hisob berishda oldida turg'uchimiz va boshqa ummatdan ilgari hukm qilinguchidurmiz. Payg'ambar alayhisalomning ummati Payg'ambar alayhisalomning sharifi bilan hammani besib tushdi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga ta qiyomat kunigacha Alloh taolaning rahmati va salomlari bo'lsin. Amin. Ular agar sizlar rostchil bo'lsanglar, bizga aytib beringlarki, bu va'da qachon ishga oshiriladi deydi. Aytqinki, Alloh xohlamasa, men o'zimdan ziyonni dabi qilishga, foyda qozonishga qodir emasman. Har ummatning halok bo'ladigan ma'lum vaqti bo'ladi. Shu vaqt yetib kelganda ular birdammi kechiktirilmaydi. Birdammi ilgari surilmaydi. Aytqinki, aytinglarchi, agar Allohning azobi sizlarga kechisi yoki kunduzi kelsa, buningdan sizlarga nima foyda? Gunohkorlar, ya'ni mushriklar azobdan qaysi narsaga oldiraydi? Allohning azobi yuz berganda ondan uningga ishondinglarmi? Endi aytgan iymoninglar foydasizdir. Uningdan ilgari masxar qilish bilan azobning tezroq tushishini talab qilatdinglar. Ondan keyin o'zlariga zulm qilganlarga mangulik azobni tetinglar. Sizlarga faqat qilmishinglarning jazosi beriladi deyildi. Alloh taolo bu oyatlarda mushriklarning kufrlik qilib azobning tez kelishini tilaganligidan va u azobning belgilagan vaqtidan burun kelishidan iborat o'zlariga hech foydasi yo'q savolni so'raganligidan xabar berib, bu haqda mundaq deydi: qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldirtadi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqadi. Qiyomatni haq deb biladi. Ya'ni u azob cho'qim yuz beradi. Gerçi ular azobning tushadigan muayyan vaqtini bilmasa-mu, u azob hamon tushadi. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambarini ularga javob berishga tavsiya qilib mundaq deydi: aytqinki, Alloh xohlamasa,
men o'zimdan ziyonni dabiy qilishga, foyda qozonishga qodir emasman. Men faqat menga Alloh taolo o'rgatgan narsani deyman. Menga Alloh taolo bilishga muyassar qilgan narsalarni bilalayman. Men Alloh taoloning bandasi va sizlarga avatilgan elchidirman. Men sizlarga qiyomatning kelishidan xabar berdim. Qiyomat cho'qim bo'ladi. Lekin Alloh taolo menga qiyomatning bo'ladigan vaqtidan xabar bermadi. Her ummetning halak bo'ladigan ma'lum vaqti bo'ladi. Ya'ni her bir ummetning ömrünün belgilengen bir muddeti var. Şu vaqt yetib kelganda ular birdammi kechiktirilmaydi. Birdammi ilgari surilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah hiç odamni ajali kelganda hargiz kechiktirmaydi. Allah qilayotgan ishinglardan to'liq xabardardir. Alloh taolo ularga azobning tuyuqsiz keladiganligidan xabar berib mundaq deydi. Aytinglarchi, agar Allohning azobi sizlarga kechisi yoki kunduzi kelsa, buningdan sizlarga nima foyda? Gunohkorlar, ya'ni mushriklar azobdan qaysi narsaga oldiraydi? Allah'ın azabı yüz bergende ondan onunla işendinlarmı? Hem de etkan imanınla faydasızdır. Onundan ilgiri mesxiri kılış bilen azabının tizrek düşüşünü talep kılattınlar. Yani ulağa azap kelgen çağda ula mındaq deydi. Rabbimiz işinin hakikatini köydük, anladık. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytirgan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik. Biz burun Allohga shirik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Ondan keyin özleriga zulm qilganlar. Ondan keyin özleriga zulm qilganlarga mangulik azobni tetinglar, sizlarga faqat qilmishinglarning jazosi berildi deyildi. Bu so'z ularga qiyomat kuni taptana va malomat qilish yuzidan deyildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ularga mana bu sizlar yolg'onga chiqargan do'zaxdir deyildi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgamsizlar? Do'zaxga kiringlar. Azobga mayli sabr qilinglar, mayli sabr qilmanglar. Baribir sizlarga o'xshash. Chunki sizlar do'zaxda mangu qolasizlar. Sizlar faqat qilmishinglarning jazosini tortsizlar deyildi. Alhamdulillah. Alloh shukrlar bo'lsin. Yuqorida Yunus surasi tafsiridan 52 oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.